tadbirkor odam kirmas edi, davlat nimalardan kirardi, lekin bo'pti tadbirkor ekansiz, hech bo'lmasa palatadan qo'l qo'ygan bo'lish kerak akademiyaga kirishingizda. Alisher akam shunaqa bo'lsa recommendation letter qilib bergan. Sizga balkim esingizdadir, esingizda emasdir, lekin bir og'izcha recommendation lettermi yoki tavsiyanoma sifatida Alisher akamiz, men unda 25 yoshga yetdim. Mana bunga ham salkam 18 yil bo'libdi. 43 ga kirgan bo'lsak, shuning uchun xush kelibsiz. Kecha biz Alisher akam bilan bir tadbirga taklif qilishgan edi. Hozir endi tadbir mohiyatini, umuman vizitni mohiyatini, balkim bir yaxshi networkga sababchi bo'lsak degan ma'noda so'zni sizga bersamda, nimalar qilinyapti O'zbekistonda, qanaqa shakllar, bulardan nima ko'ryapsiz, O'zbekistonda nima potensiallar ko'ryapsiz? Haligi sizda think globally, act locally deydigan vision bor. Bu yerda o'tirgan har bir do'stlarimiz, akalarimiz O'zbekiston sharoitida noldan boshlab har qanday soha egalari, dom quruvchilar ham bor, oynachilar ham bor, haligi gipsokarton zavodi borlar bor, ta'lim sohasidan, straxovka sohasidan, logistika sohasidan, soliq maslahatchi, har xil sohadan do'stlarimiz, akalarimiz bor. Kecha siz bilan gaplashganimizda shu kuchlarni birlashtirib O'zbekistonning rivojiga balkim qo'shadigan bir most bo'lsak deydigan bir niyatni qildik. O'shaning uchun xush kelibsiz. So'zni sizga beraman. Marhamat. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Avvalambor Hasan aka sizlarga kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki haqiqatdan 25 yil oldin bular ish boshlagan bo'lsa, mana hozir shunaqa sharoitlarni tashkil qilishganiga albatta sajda qilishimiz kerak. Va mana shunaqa tadbirkorlar endi ancha beri albatta birga ishlaganmiz. Savdo sanoat palatada ishlayotganimizda biz albatta niyat qilardik. Bir vaqtli keladi, Xudo xolasa. O'zbekiston sal boshqacha imkoniyatlarni tug'ib beradi tadbirkorlarga. Shuning uchun mana hozir sizlarni ko'rib albatta havosim keladi. Chunki mana xorijiy mamlakatlarda ko'p ishlaganmiz, lekin o'sha yerda ko'rganmiz, imkoniyatlar ko'p, bozor juda ham katta. Shuning uchun hozir mana biz mehmonlarimizni olib keldik bu yoqqa. Bular mana Amerikadan, undan keyin shu Bolgariyalik vakillarimiz. Bu Amerika USAID dasturi bor. Shu tadbirkorlikni deylik quvvatlash dasturi. Shu dasturi asosida bular o'tga kelishdi. Hozir asosiy masala muhokama qilayotganimiz bu venchur biznesni rivojlantirish. Nega? Chunki albatta birinchi navbatda tadbirkor ishi boshlagandan keyin albatta mablag' qidiradi. Mablag' yo banklar, banklar yaxshi bilamiz. Afsuski o'ziga yarasha muomala ko'p, hali ham shuncha o'zgaryapti, lekin mijoz bank mijoz uchun degan gapni faqat sizlar bilasizlar qanaqa ishlayotganini. Shuning uchun boshqa bir yo'llarni topishimiz kerak. Mana shu venchur biznesni qaysi yo'li bilan? Chunki venchur biznes albatta bu risk degan bir biznes, lekin xorijdan juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Mana biz o'ta 500 Star degan kompaniya, bu juda ham katta Amerika venchur biznesi, undan keyin akselerator. Bu juda ham katta, juda ham mashhur, bir necha milliard dollarni deylik оборотda bo'ladi. Shuning uchun mana hozir shu ishni boshlayapmiz. Xudo xolasa O'zbekistonda kelasi yil ham mana shu yerda akselerator tashkil qilmoqchimiz. Shuning uchun albatta kimda qanaqadir fikrlar bor bo'lsa, qanaqadir deylik takliflar bo'ladigan bo'lsa, biz tayyormiz buni gaplashishga. Chunki men ham endi hozir elchi emasman. Elchi o'zi hayot oxirigacha berilgan bunaqa unvon. Hali ham elchimiz bu tomondan, lekin mana hozir mana shu venchur Milliy venchur fond UZVC fond bor. Bu prezident shu fondi tashkil qildilar. Bu o'zi davlat fondi, lekin o sifatida ish olib olmoqda. Bu ham bir O'zbekistonda birinchi marta shunaqa ish bo'lyapti. Chunki 15 milliard pul berilgan. Bu 15 milliard bu biznes uchun. Lekin bu biznesga to'g'ridan to'g'ri emas. Shu xususiy venchur biznes fondlar tashkil qilyapti. O'shalarga berib, ular undan keyin biznesmenlarga berishi imkoniyat bo'ladi. Lekin asosiy bizning maqsadimiz albatta mana xorijdan ko'proq investorlar olib kelib, ular bilan ishlab, chunki bozor katta, o'zimizni biznesimizni xorijiy mamlakatga, shu global bozorga chiqarishimiz kerak. Nega? Chunki imkoniyat juda ham ko'p. Biz asosan shu O'zbekistonni o'ziga qaraymiz. Endi Xudo shukr, mana prezident biz qo'shnilarimizni bozorlarni ochib berdilar. Shuning uchun o'tga ham chiqyapmiz.
lekin bozor juda ham katta. Amerika bozori mana bizning endi vatandoshlarimiz o'tda yurishibdi, boshqa mamlakatlarda Britaniyada bo'lganimda o'tda ham juda ham ko'p bizning vatandoshlarimiz bor. Endi ba'zilar kelishdi, hozir har xil vazirliklarda ishlashyapti-yu, lekin baribir hali ham biz uxlab o'tiribmiz. Mana shu uyg'onishimiz kerak. Bozorni egallashimiz kerak. Bizning Amir Temur o'rgatganlar, nima qilishimiz kerak? Butun olamni egallab olishimiz kerak. Albatta boshqa usullar bilan, iqtisod, biznes usullari bilan. Lekin shu sohada albatta bizda mana mutaxassislarimiz bor. Men iltimos qilaman. I would like just to invite you just to join me because I would like just ask you, three of you, please. If you would like, please introduce yourself. So you will introduce yourself and just give certain words because I explained. That is the business community. That's the really making different types of businesses in Uzbekistan. But there is one of the really active one. Tarjima qilib olasizmi? So and I think this again. I just already explained that we are realizing this project, that we spent these several days for the negotiation about how we should realize the ideas, just to introduce the venture capital business in Uzbekistan. And just few words from you. So what you would like to recommend just to do for the medium-sized business, and I also mentioned about that, ask them to think globally. To think about the big market, not only about Uzbekistan, even not only the region, but to be much more, let's say, ambitious. So please. Sure. It's a big pleasure for us to be here with you. It's an unexpected and very pleasant surprise. My name is Max Grivitz. I'm a venture capital investor. I'm based in Bulgaria. I'm from the Netherlands. I have Russian heritage. Говорю по-русски тоже, в том числе. But it's we're with an international group here, so I'll prefer to stay in English. What I do in my daily life is I help startups. I invest in startup companies and digital. Sure. Of course, yes. Я могу по-русски, кстати, если хотите. Давайте я по-русски. Да. А другие пусть уж приводят другим. В общем, да, намного проще. Так. Я занимаюсь вечерным бизнесом. Мы вкладываемся в быстро скалируемые, как странно звучит по-русски, масштабируемые цифровые в основном проекты. Цифровые не только. Мой фонд базируется в Болгарии, где я живу уже 10 лет, даже больше. И вот благодаря тому опыту, который мы себе, который мы построили, который мы получили в Европе, в Европейском Союзе, выстраивая венчурные сообщества, системы венчурного финансирования, мы очень рады, что мы можем помочь другим нашим друзьям в других странах. Вот для меня это третий визит в Узбекистан, и каждый раз, когда я приезжаю, я уже Алишеру Иркиновичу говорил, что каждый раз, когда я здесь бываю, удивительный прогресс в вашей стране происходит. И вот я очень надеюсь, что это все задержится, что так и будет продолжаться. И у вас огромное количество людей в этой стране, умных, молодых, очень молодое население. Отвечая на ваш вопрос, как помочь, я думаю, что вы знаете, у вас у всех много опыта в реальном, настоящем бизнесе. Молодые люди нуждаются в наставничестве. И мы это видим в США, в Кремниевой долине, в Европе, в городах, в странах, где мы работаем, что не бывает роста бизнеса, особенно инновационного, вот этого молодого бизнеса, без наставничества. Да? Стартап-фаундерам, как мы их называем по такими англицизмами, им необходим опыт успешных бизнесменов, и, соответственно, для вас тоже это возможность вовремя и рано увидеть восходящую звезду. Да, потому что следующий, грубо говоря, Илон Маск или Марк Цукерберг, или там неважно кого, там можно из российских брать Павел Дуров, например, да, вот такие ребята. Он где-то здесь вот сейчас ходит по Ташкенту, и вы можете быть первым, кто его увидит, и, соответственно, не просто поможет советом или дать офис, где поработать, да, там, помочь с юридическими услугами, с бухгалтерией, с такими простыми вещами, которые вам мало что стоят.
Потом, когда увидите, что таки да, они выполняют свои обещания, и есть какой-то потенциал, вы можете в них вложиться. Опять же, деньги, которые для вас могут быть не очень большими, но потом из этого может выйти огромный экзит, огромный выход. Таких примеров очень много. Вот известный Питер Тил есть такой американский предприниматель, который вовремя успел инвестировать в Facebook и на этом заработать какие-то сотни миллионов долларов. Вот. В будущем кто-то из вас это сделает. Я очень надеюсь, что все это получится и удастся. Но я много говорю. Спасибо вам большое за приглашение и успехов во всем. Okay. I don't speak Russian, unfortunately. I'll go in English. Rus tilida gaplasha olmayman, shuning uchun ingliz tilida gapiraman. But it's really nice to see you all here today. I'm from the United States and came here for this week to be meeting with different organizations in the government in Uzbekistan around creating the startup and venture capital ecosystem here. Men AQShdan kelyapman. Delegatsiya safida hozirda O'zbekistonda venture capital bo'yicha master klassga taklif etilganmiz. Shu bo'yicha har xil startaplar bilan, davlat tomonidan partnerlarimiz bilan ko'rishgani kelganman. I work with a venture capital group called 500 Global. That's one of the most active venture capital investment companies in the world, and we invest in countries all over the globe and over almost 80 countries so far, and we're trying to keep expanding what we're doing and helping new ecosystems that are really developing with new startups and technologies and venture capital groups to help enable that through doing new types of programs called accelerators and early stage startup programs. O'zim ham venture capital fondida ishlayman. Buning nomi 500 Global nomi. Biz 80 dan ortiq davlatlarda ishlaymiz. U yerdagi ko'pincha rivojlanayotgan davlatlardagi akseleratsion programmalar, startaplar ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ish olib boramiz. And it's been really impressive being here this week to see the potential in Uzbekistan. It sounds like you're all successful and established entrepreneurs and business people, but there's a lot to do here for helping enable and encourage the next wave, the next generation of startups and entrepreneurs here that you can be helpful with. And then also, it's one of the best times ever in history to be looking global for the companies that you're all involved with because of digital technologies and the way that the global innovation economy is moving. There's huge opportunities that is probably what you're part of exploring with your membership here. Shu hafta O'zbekistonda bo'lib turganimdan juda ham xursandman, chunki hozirgi payt menimcha O'zbekistonda venture capital rivojlanishi uchun eng zo'r payt hisoblanadi. Hozir auditoriyada sizlarni ko'rib turganimdan ham xursandman. Ko'pchiliklar o'zi biznes boshlagan, o'zinglarni как biznes tadbirkor deb rekomendatsiya qilgansizlar. Shuning uchun ham lekin ancha ishlar haligacha qilinishi kerak bu sohani rivojlantirish uchun. Shu bo'yicha biz o'zimizni tajriba bilan bo'lishgani kelganmiz. And thank you for hosting us briefly this afternoon. It's great to be here and see you all. And hopefully you can be connected with all the initiatives that will be hopefully happening in the next year and the year after that with the startup ecosystem here and helping really be a part of the entrepreneurship journey for many people in Tashkent, but throughout Uzbekistan. Bizni taklif qilishgani uchun ham katta rahmat aytmoqchiman. Va sizlarni hammanglar mana shu hozir qilinayotgan, bizga kelishilgan ancha inisiativalarga Xudo xolisa qo'shilishinglarni tilab qolaman. Hi, my name is Philip Stoyanovich. Мой русский, ну погоди русский, so like я понимаю, нет, говорит очень хорошо. There we go. So I'll do in English. Actually, why don't you just introduce our project so that you shorten it? I don't have to talk about it in two languages. Go ahead. Okay. Bu Filip Stoyanovich, USAIDni O'zbekistondagi tadbirkorlikni rivojlantirish, tadbirkorlik va biznes muhitini rivojlantirish loyihasi boshliq 5 ta davlat bo'yicha bu loyiha ishlaydi. Shu Centralniy Aziyatskiy 5 ta davlatlarda 5 yillik loyiha.
20 millionlik har yili shu har xil loyihalar amalga oshiramiz. Biz O'zbekiston bo'yicha gapirayotgan bo'lsak, 3 ta sektorda ishlaymiz. Bu turizm, IT hamda легкая промышленность, tekstil sohalarida ish yuritamiz. So I agree with everything Sanjay said. So Sanjay is my colleague, partnership specialist. Azam is our country manager. So they are based here. I just briefly, I mean, we work with such colleagues as the USVC. We're trying to enhance the startup ecosystems from the bottom up, which is the startups, but also top down for the VCs. You guys are very important in this area because you have a vast knowledge of your businesses and practical experiences that you can give to the startups. Venchur kapital yo'nalishi bo'yicha ish olib boramiz. Mana bizning partnyorlarimiz bilan birga Milliy venchur fondi bilan mana loyihalar amalga oshiryapmiz. Har biringlar masalan o'zingizlarga yarasha tadbirkorsizlar va o'zingizlarga yarasha bilimga egasizlar bu yo'nalishda. Shuning uchun ham har o'zingizlarning hissalarini qo'shishinglar juda ham maqsadga muvofiq. And actually, because we are a regional project, our idea is to connect the dots regionally. It's not only about Uzbekistan. We have to work with other countries, connect, so that VCs can invest in other countries and they can invest in your countries. Also for the startups to have bigger markets to sell and grow, and then hopefully go global as well. Biz loyihamizni muhim tomonlaridan biri shundaki, biz ko'proq faqat har bitta davlatni o'zigacha rivojlanishiga emas, ko'proq birgalikda как Markaziy Osiyo bo'lib rivojlanishini qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki shu tarzda ko'proq влияние, ko'proq impact. Ko'proq ta'sirga bo'ladi. So the other things we're working on, we're trying to help in this economies of the future. We're trying to help people to go into e-commerce. I met you when you were with Zudmal. So all of these opportunities are there. So we're trying to get as many SMEs and small sellers to utilize the platforms that are there. We're starting to train trainers that can train many SMEs within each of the countries, which we're beginning actually today with e-commerce institute, a global one. We're trying to introduce digital transformations into bigger companies so that they can give examples to others and utilize the modern technologies and expand regionally. Unfortunately, I don't think there's a lot of, I mean, there is some, but there should be more kind of regional supply chain. So we're trying to connect buyers, such as the big supermarket chains. You're getting Magnum here from Kazakhstan. So for example, Magnum to supply from other countries as well, not only Kazakhstan. And we're going to look into other opportunities for producers in all of these countries. So we're trying to integrate as much as possible Central Asia and give more and more opportunities to the businesses. Kelajak iqtisodiyoti yo'nalishdagi ko'p yo'nalishlarda yana ish olib boramiz. Masalan, e-commerce yo'nalishida ham ko'pgina loyihalarimiz bor. Masalan, sizlar bilan ham tanishman, ba'zi birlaring bilan o'zi ko'rishganmiz. Juda ham loyihalar ko'p, hammasi shu regionni rivojlantirishga yo'naltirilgan. Masalan, bizni e-commerce bo'yicha Xalqaro e-commerce instituti bilan ham yaqindagina loyiha ishga tushirganmiz. Unda biz trenerlarni tayyorlaymiz, чтобы ular keyinchalik o'zining auditoriyasiga o'sha kurslarni yetkazib, odamlarni shu bilimini oshirish uchun. Va bundan tashqari, masalan, Magnum Qozog'istondagi eng katta supermarket setlaridan bittasi, u ham O'zbekistonga mana kirib kelyapti. Ularni supply chain bo'yicha ham yangi ishlab chiqaruvchilar, ularni bog'lash uchun ham hozir tadbirlar o'tkazish ko'zda tutilgan. So actually, the Magnum opportunity is open to you. I don't know your businesses, but if you have anything that could be sold in Magnum, on November 8th, we have a webinar which Magnum will be describing their requirements, how you can become a supplier. So you're all very welcome to listen in, and maybe there's some business for you as well.
Mana hozir 8-noyabr kuni как раз таки eng yaqin bir loyihalarimizdan bittasi Magnum bo'yicha webinar o'tkaziladi. Unda именно shu Magnumga qanaqa qilib o'zlaringizni, masalan, tovarlaringizni yetkazib berish bo'yicha ularni har xil требованиялari, kriteriyalar bilan tanishsangiz bo'ladi. Agar shunaqa yo'nalishda xizmat ko'rsatsanglar, bemalol qo'shilsanglar bo'ladi bu мероприятиеga. So I can talk much more, but the last thing I'm going to say, we have a component on policy and legislative changes. We're working with USVC on kind of legislative changes in the VC area, but we're also working, trying to work in Kazakhstan, for example, on VC changes, in Kyrgyzstan as well. We're introducing kind of the topic and ideas in Tajikistan and even in Turkmenistan. We're working on e-commerce legislation here and there. So we're trying to, again, look at the economies of the future, the opportunities, and how legislation needs to be changed so that you guys have an easier time to do your businesses. Loyihamizning 3-qismi komponenti bu huquq bilan bog'liq. Shuning uchun ham har bir 5 davlatda shu yo'nalishda ham xizmat olib boramiz. Ularning ko'pginasi masalan e-commerce bilan ham bog'liq. Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Turkmenistonda ham shu bo'yicha shug'ullanamiz. Right? So that's it. I can talk more, but Thank you so much. It's really, again, great pleasure to see you here because you have to see to the eyes of the Uzbek, the business people. You see there is because here's the people are sitting. There's the several $1 million actually already invested. business angels, right? Yes, business angels. And they have to spend the money. Again, they're spending the money for their children, for developing, they are also the founders of the universities, the schools. So that's the really people not only making the business, but also thinking about the social impact on development of the country. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Chunki Sahnaga Dilshod akamizni taklif qilamiz. Bular O'zbekistonda O'zbekiston Venture Capital kompaniyasini rahbari bo'ladi. Rahbari bo'ladilar. Bu yerda mana orqada bilan komanda o'tiribdi. Shu uchun bir tursanglar, bular ham hammasi ko'rishsin-da. Chunki sizlar uchun tadbirkorlar uchun bular mana bir necha milliard dollari O'zbekistonga olib kelish kerak. Zo'r. Bizda o'zi savol, mana Alisher aka, Dilshod aka, avvalambor MFaktorga xush kelibsizlar, sizlarga, sizlarning jamoaga. Kecha mana sizlar bilan gaplashganimiz aytdiki, biz bugungi kungacha MFaktor loyihasida avvalambor mana shu yerda o'tirgan insonlarni bergan mablag' hisobiga MFaktor rivojlanganda, mana shu juda bir ijtimoiy nimani qilingan. Lekin yana bitta narsa, bir oyda milliondan oshiq inson MFaktor kanalini tomosha qilayotgan ekan. Eng asosiy massasi bu yoshlar, 18-35 yoshdagi auditoriya ko'radi. Ko'pchilikni qiziqtiradi. G'oyam bor, boshqam bor, pulni qanaqa topsam bo'ladi, bankdan kredit olish muammo, boshqa muammo. Endi mana mehmonlarimiz ingliz tilida gapirishdi-yu, sizlardan mana hozir boring yana 15 minut, 20 minut uzoq bilan venture capital ahamiyati, endi biznesni boshlayotganlarga qiziqmi, oyoqqa turgan tadbirkorlarga qiziqmi, shuni bir mixlab qo'ysak, keyin yana alohida bitta intervyu formatida ham yoritgan bo'lardik. Marhamat, so'z sizlarga Dilshod aka, Alisher aka birgalikda. Avvalambor assalomu alaykum ushbu tadbir ishtirokchilari. Hasan aka, Husan aka, sizlarga katta rahmat. Ma'qul deb bizani taklif qildinglar. Mana Alisher aka shundan oldin ham gapirib o'tdilar, xalqaro hamkorlarimiz bilan birgalikda. Xudo xolasa bu O'zbekistonda yangi yo'nalishlardan bittasi hisoblanadi. Butun dunyo bo'yicha rivojlanib kelyapti. O'zbekistonga ham kirib keldi. Xabaringlar bor, davlatimiz rahbari tomonidan oxirgi yillarda ancha-muncha islohotlar bo'lib kelyapti. Bu sohani negizida albatta tadbirkorlar o'tiradi. Hamma narsa tadbirkorlardan kelib chiqadi. Sohani o'zi mazmuni ham tadbirkorlikdan iborat. Bugun mana 3-kuni 2-noyabrdan beri shu xalqaro hamkorlarimiz bilan shu venture ekotizimini rivojlantirish bo'yicha harakat qilyapmiz.
UZVC Milliy venchur fondi to'g'risida qisqacha qilib aytsak, Vazirlar Mahkamasi qarori bilan 3-noyabrda tashkil qilingan 2020-yil. 100% davlat ishtirokida, davlat bunda boshlang'ich kapitalni berib, o'zi katalizator sifatida ushbu sohani rivojlantirishga muhim deb topib qaratildi. 2021-yil fevral oyidan xudo xolasa faoliyatda boshladik. Bugungi kungacha asosiy qilgan ishlarimiz bu avvalambor ushbu tizimni rivojlantirishda xalqaro xorijiy tajribani o'rganishda juda muhim deb bilib oldik. Chunki har qanday narsani qilsa ham o'zingizlar tadbirkorlar bilasizlar, egasi qilgani yaxshi-da. Bu soha bizga yengillik bo'lgani uchun biza networkingdan boshladik, ya'ni butun dunyoda shu venchur sohasida xalqaro o'zini nufuziga ega tashkilotlar bilan maslahatlashib, ushbu O'zbekistonda ushbu sohani rivojlantirishga qaratilgan, ular bilan doimiy hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha ishlarni amalga oshirdik. Undan tashqari bizga hukumat tomonidan qo'yilgan birinchi vazifa bu ajratilgan 15 milliard boshlang'ich 15 milliard ustav kapitalini tanlov asosida xorijiy mamlakatdagi venchur boshqaruv kompaniyasiga berish qo'yilgan. Ushbu tanlovni endi tadbirkorlikda hamma narsa osonroq, endi davlat ishida ozgina byurokratiya bor, boshqa bor, hamma qog'oz hujjatlarni qilish kerak. Tanlovni o'tkazdik muvaffaqiyatli. Ushbu tanlovda Buyuk Britaniyani Sturgeon Capital degan venchur kompaniyasi g'olib deb topildi. Ushbu sohaga ular tomonidan kam ajratilgan mablag'lardan kam bo'lmagan miqdorda pul ajratish mezonlaridan biri bo'lgani uchun ular tomonidan 25 million dollar O'zbekistondagi startap mana venchur loyihalarini moliyalashtirishga erishildi. Ular tomonidan shunaqa miqdorda investitsiya kiritilyapti. Ular bilan hamkorlikda xudo xolasa 2022-yildan investitsion faoliyatni boshlaymiz. Bundan tashqari mana aytganimizdek kuni kecha o'z-o'zida shu sohaga qiziqqan startap o'z-o'zida yosh avlodlarga mahorat darslarini o'tishni maqsad qildik. Bizda UCHUN shu tadbirkorlik va biznes muhitini rivojlantirish loyihasi bilan birgalikda xalqaro miqyosdagi o'z tajribasiga ega ekspertlarni chaqirib 2-noyabrda shu startaplarga, 3-4-noyabrda investorlar uchun mahorat darslari qilindi. Buni mahorat darslaridan tashqari asosiy maqsad savol-javob hamda savollarga javob topish hamda hamkorlikni yo'lga qo'yish maqsad qilingan. Xudo xolasa bunga erishildi. Mana MFaktor loyihasi doirasida mana sizlar bilan uchrashib turibmiz. Hammalarni ko'rganimdan xursandman. Ushbu sohani rivojlantirishga hissalarini qo'shasizlar degan umiddamiz. Chunki tadbirkorlikning har qanday yo'nalishi bu yeng yo'nalish bo'lgandan keyin menimcha sizlarga juda qiziq bo'lsa kerak. Xudo xolasa birgalikda o'zbek xalqi o'zi nima deydi, juda iqtidorli, harakatchan, aktiv desa bo'ladi. Har qanday o'ziga qo'yilgan vazifa maqsadlarga erishishga intiladi. Biz ham shu sohani xudo xolasa birgalikda rivojlantirishga harakat qilamiz. Hammangizga rahmat. Ruxsat bersangiz qisqa, chunki alohida o'zi menimcha shu bir uchrashib batafsil tushuntirib beramiz. O'zi shu venchur qanaqa ishlaydi, undan keyin mana startaplar bizani yoshlarimiz oladigan bo'lsak 17 million deylik yigitlarimiz, qizlarimiz bor. Albatta har bittasi o'zini g'oyasi bor, o'zini umidlari bor. Shuning uchun mana shu venchur biznes o'zi bularga asosan bularga ko'proq yordam berish kerak. Nima uchun? Chunki endi birinchi boshlayotganda faqat g'oya bilan kelishadi bolalar. Bolalarni deylik uni biznes rejaga aylantirish uchun albatta akseleratorlar ishlashadi. Lekin o'shanda ham mana shu venchur fondlar ham pul ajratadi. Ikkinchi bosqichda shuni o'tgandan keyin, ikkinchi bosqichga o'tgandan keyin o'sha startap
deylik darajaga kirganida уже uni ham deylik o'zini mijozi bor, o'zini deylik investor bor, ularni ham jalb qilishimiz mumkin. И uchinchi etapda уже deylik scale up deyishadi, endi sal masshtabga chiqadigan biznes bo'ladigan bo'lsa, undan ham albatta endi ular tiket deyishadi, bilet deyishadi, o'shanga albatta sal ko'proq miqdorda pul talab qiladigan, masalan mana kompaniyalar $100,000 dan $1 milliongacha yoki boshqa kompaniyalar, mana Quest kompaniya, u ham masalan $20,000 gacha pul beradi. YBR bilan hozir gaplashyapmiz, ular ham xudo xolasa O'zbekistonda mana shu venture biznesni ham boshlashmoqchi, ular 5 milliondan boshlashadi. Imkoniyatlar hamma deylik sohalarni jalb qilish mumkin. Endi faqat ba'zilar man etilgani bor, endi qonun bo'yicha o'sha yerda deylik shu lekin deyarli shu sohalarda chegara yo'q. Imkoniyatlar hammaga ochilgan. Faqat mana Dilshod aytganlaridek ekosistemani biz rivojlantirishimiz kerak. Bundan tashqari albatta pul qayerdan keladi deydigan bo'lsak, bu o'zi O'zbekistonliklar, xorijda yoki mana shu O'zbekistonda tadbirkorlar, masalan ota-ona albatta bolalarga e'tibor beradi, pul berishadi. To'ylarni o'tkazamiz, millionlab sarf qilamiz. Mana shu pullarni ozgina mana shu fondlar orqali davlatdan imtiyoz olib sarmoya qiladigan bo'lsak, juda ham katta natijaga erishishimiz mumkin. Maqsad qanaqa? O'zbekistondan albatta zo'r eng yaxshi proyektlarni tanlab, shu proyektlardan xorijiy mamlakatlarning deylik katta investorlarga, bu Facebook bo'ladimi, Google bo'ladimi yoki Tesla kompaniyalariga shunaqa yaxshi loyihalarni biz berishimiz kerak. 1 milliard, 2 milliard dollar mana shu ikkita, uchta o'zimiz deylik qora ko'zlarga beradigan bo'lsa, o'shanda o'zimizga ishonamiz. Haqiqatan shu narsani qilishimiz mumkin. Ishonch kerak, albatta bolalarimizni albatta ko'ndirishimiz kerak. Imkoniyat bor, imkoniyat bilan foydalanishimiz kerak. Mamlakatimiz o'zimizniki, mana shuncha imkoniyatlar yaratilyapti, lekin shu imkoniyat bilan albatta foydalanishimiz kerak. Shuning uchun fursat bilan yana bir marta MFaktorga eng yaxshi tilaklar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa yana ko'rishamiz. Rahmat. Alisher aka, Dilshod aka, sizlarga katta rahmat deyaga. Thanks for coming. We are always ready for collaboration. If biza foydamiz tegsa, hamisha haligi Mavgulida aytardi-yu, "Мы с тобой одной кровью", ya aytadi-yu, o'shaning uchun biz hamisha bu mavzu qiziq. Eng sizlar ham biz ham qilayotgan narsa shu O'zbekiston yaxshi bir rivojlanish, mana shu yurtboshimiz ham ta'kidlab o'tib yotiblar, shu tadbirkorlik ilm atrofida baribir shu orqali ketiladi. Men xursand bo'lganim, O'zbekistonda birinchi bo'lsa ham o'sha venture capital orqali dunyoga chiqayotgan loyihalar bor. Mana yaqinda arzon apteka, yana boshqa loyihalarni misol qildik. Xudo xolasa mana shu qadamlar 1 yilmi, 3 yilmi, 5 yilda o'zini mevasini berib, O'zbekistonda bor yana o'nlab, zo'r bo'lganda yuzlab bir o'zbek bolalar yaratgan loyihalar bir dunyo yuzini ko'rib, bir baraka topsa, o'sha menimcha hammamiz bir maqsadimiz bo'ladi. Katta rahmat. Men o'ylaymanki, sizlar bilan alohida bir intervyu formatda bu mavzularni ochamiz. Rahmat. Efirdagi do'stlarimiz uchun ham katta rahmat. Salomat bo'linglar. Endi bu yog'i Svobodniy network format bo'ladi. Shu vaqtda ham yaqinlashib qopti. O'shaning uchun tadbirimizni yakunladik deb hisoblayveramiz. Rahmat.